Birinchi 10-iyun kunlari ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan oliy ta'lim muassasalari milliy reytingini aniqlash maqsadida professor o'qituvchilar va talabalar o'rtasida nazorat ishlari va so'rovnomalar o'tkazilmoqda. Ma'lumki, 4 yildan buyon ta'lim inspeksiyasi tomonidan 20 ta indikator asosida oliy ta'lim muassasalari milliy reytingi aniqlanib, e'lon qilib kelinmoqda. Mazkur reytingning joriy yilgi tafsiloti hozirgi lavhamizda. Ayni kunlarda respublikamizning barcha hududlarida o'tkazilayotgan test jarayoniga jami 91 ta oliy ta'lim muassasalari jalb etilishi rejalashtirilgan. Shundan 68 ta ta'lim muassasasi talabalari jarayonda qatnashadi. 15 ta oliy ta'lim muassasasi attestatsiyadan o'tganligi sababli talabalar testdan ozod qilingan. Test sinovlariga ta'lim muassasalarining asosiy shtatidagi barcha professor o'qituvchilari va inspeksiya tomonidan tanlangan bakalavriat bitiruvchi bosqich talabalari jalb qilinadi. Unda jami 33914 nafar professor o'qituvchi va 7104 nafar talaba ishtirok etishi ko'zda tutilgan. Sinovlar boshlanishidan oldin talabalar bilan 15 daqiqa davomida ijtimoiy so'rovnoma o'tkaziladi. Ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi ushbu jarayonlarni 4 yildan beri tashkil qilayotgan bo'lsa, bunda professor o'qituvchilarni chet tili bilish darajasini tendensiyalarini kuzatishi mumkin hamda ta'lim muassasasida o'qiyotgan talabalarni o'z mutaxassisliklari bo'yicha bilim darajasini monitoring qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Professor o'qituvchilarga xorijiy til bo'yicha 20 ta testni bajarish uchun 30 daqiqa vaqt berilsa, talabalarga 2 ta mutaxassislik fanidan 20 tadan savolga javob topish uchun 60 daqiqa ajratiladi. Ta'kidlash joizki, ushbu test sinovlar va so'rovnomalarning natijalari o'qituvchi yoki talabalar kesimida taqdim etilmaydi, ya'ni umumlashgan holda oliy ta'lim muassasalari reytingini aniqlashda foydalaniladi. Barcha hududlarda o'tkazilayotgan test sinovlarini imtihon.tdi.uz sayti orqali real vaqt rejimida kuzatib borish mumkin bo'ladi.